Yer topu bir mahtuman emmeyin düz ki kelişilgenimiz değil. Kadırda onlar kadrıyla teli tomaşı binler. Mani kiliyler omlan kutak. Hemişe ortağıdım omlangan kursatuğumuzda ilk faaliyatını tanıştırıp çıksak. Markamatli Nogon uzengizi tanıştırın. Lenem. Tanıştırın. Nima desam ekan, nima deyishni bilmayman men. Qachon hayot va ijodingiz haqida gapirib bering. Qayerda, qachon tug'ilgansiz, qachon selkangiz olingan, nechta bolangiz bor, eringiz qanday sikkan, qanday turgansiz, rakim polni tushuntirib bering. Bizda og'alar sizni tinglamoqda. Qani ketdik. O narsalar haqida gapira olmayman. Endi oilaviy narsalar haqida men gapira olmayman. Shuning uchun efir ochmayman. Efir ochgani ham vaqtim yo'q. Bugun Turkiyada Qaysi? bayramda. Shuning uchun uydaman, bayram bugun. Xo'p, yaxshi bo'ladi. Qaysi ijtimoiy tarmoqlarda o'z faoliyatingizni ko'rsatasiz? Men ko'pincha Instagramda. Faoliyat ko'rsataman. Qarasam, Instagram'da faoliyat ko'rsataman. to'xtanglar. Hurmatli bizda kuzatib olgan teletomoshabinlar, sizlar bizlar uchun o'z qarsaklaringizni va layklaringizni ayamangizlar. Marhamat, biz ko'rsatuvimizni davom ettiramiz. Boshlang, Leynaxon. Xo'p, qaysi platforma qaytarib yuboring, biz tushunmay qoldik. Nimagram? Instagram. Instagram topat. Aha, yana faoliyatingiz. Keyin shu TikTok. Aha, TikTok yana. Oldinlari Odnoklassnik nimalar, Facebooklar bor edi. Hozir kirmay qo'ydim, yo'q. Salgina uzr, hurmatli tele tomoshabin. Salgina orqaga qaytam. Qaysi nima bu? Instagram bor. Odnoklassnik Facebookdan chiqib ketdim deyapman, yo'q. Faqat Facebook mu yoki Facebook mu? Facebook mu bilmadım. Ben de şu Yok yapıyorum yok. da ben farkı Ha, yok. odam to'g'irlaydi, omni qo'toq to'g'irlaydi degan maqol bor o'zbek xalqimizda. Qadirdonlar, buni tilini ham qo'toq to'g'irlaydi. Jigarlar, siz bizning televizion ko'rsatuvimiz ishtirokchiga kulmang azizlar. Bu insonni ham Xudo yaratgan. Bu ham bir bizning bandamiz, bizning musulmon aqlimiz, ayolimiz. Qadirdonlar, o'tgan o'smay qolar, turgan turmay qolar. Agar omni chiqsangiz, qo'toq qo'sh bo'lmay qolar. Degan gaplar rostdir. Pichirlamay turing, ammangizni Shahzodaxon, gapimizni tinglang. Marhamat, Lena xonni hayot va ijodi bilan tanishtik. Endi tepadagi jalabchamiz bilan tanishtiqim. Marhamat, tepadagi ishtirokchimiz, ikkinchi ishtirokchimiz, o'zingizni hurmatli muxlislarga tanishtirib o'tsangiz. Meni hammasi Aha. taniydi. Kim taniydi? Hamas Pişirlemeyi dur, Lena Khan, Facebook. Ne turun? Lena Khan, pişirletmeyi turun. Ha, Yapmayın. pişirletkem yok. O Afe Facebook. Nerse yaptı. Ne yaptı? Nerse yaptı. Ben pişirletkem yok. Ben de hiç nerse yok. Kim pişirlet yaptı? Yani Şahzade Afe nerse yaptı. Şıtır şıtır kılıp. Ben de şıtır şıtır nerse yok. Yok endi iman. Bu da kurmadı dedi tam başım. Biz Bilmedim, sizin bilmedim. turistiniz Lina Hanım, siz cüda çerçeğen ayolsuz. Siz Musofir'de uz hizmetinizini ayıp geliyapsız. Merhamet tipedeki opakon ikinci iştirakçımız kayırda ve kaçan kayırda tuğulgenz. Merhamet aziz teli tamoşamillerimizge siz uzunuz tanıştırı budin. Aha. Anjonda tug'ilganman. Hozir Yo yo yo. To'xtang. Boshidan tanishtirib o'tib, boshidan qayerda va qachon? Bu 1994 yil. Aha. Anjonda tug'ilganman. Faqat TikTok'ga kiraman. Siz Instagram'ga kirmaysiz mi? Facebook'ga kirmaysiz mi? Yana qaysi Lena xon sizda qanaqa ijtimoiy tarmoqlar bor edi? Instagram'ga. Saytlar ko'p. Saytlar Yo'q. ko'p, rosa ko'p saytlar. Rosa Qanaqa? Misol uchun.
Bugün yangi videolar kıldım. Köriler, kiriler. Çıroylu Kanaka videolar videolar. kıldım bugün. Aha, yani açı. Gapring. Saytlar köp, har xil saytlar bor. Saytlar köp kiraman. Qaysi ijtimoiy tarmoqqa o'z videoingizni joylashtirdingiz? Bugün Instagram'ga ham rasmlar qo'ydim, videolar qo'ydim. TikTok'ga ham qo'ydim. Takrorlang, qaysi sahifaga? Yani münce kilo olas, münce maskara kilo olas. Raşit eke, bizden sizge savol bereyli, siz bana 3 günden beri maskara kılıp nımaklı yapsız. Bizden sizge savol bereyli, bana siz bizge savol berdiyiz. Bugün bana ben Instagram'ge rasimler, videolar koydum. Hama savoldayızge cevap bir yapam. Ben 3 günden beri biz, sizge savol, Raşit eke, nımaka siz? Sizi danliyizi bilemiz. YouTube'da körgen ben bilemem. Başkalar bilmeseyim. Danliyiz, aileyizi soruşumuzu kere yok. Raşit eke, nimege siz çetke çıkmıyorsunuz? Türkiye, Rusya, çıkmıyorsunuz. Nimege? Saval çetke şey. Çıksam bu işden korkamam Lina Hanım. Ben şunaka insan ben ki uzingden uzgege muhtaç kılma. Akecan deb nomlangan şiyar astıda yaşayman. Lina Can. Menga shu turgan injekchiz juda yoqyapti. O'rtasida daryo pish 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 o'qitgan bulbulchalar. Ah, Lina Xon, sizni biz yuzingizga qaramayapmiz, sizni bizlar jijichangizga qarayapmiz. Sizning jijichangizni oldida deb nomlangan qurbaqalar ham bordir. Marhamat, savolingizni davom ettiring, hurmatli til tomoshabin. Nima uchun uylanmagan? Ular bersin. Potak turmayapmiz. Potak turmayapti. Potakni tekshirtiryapmiz. Rostini, sentyabrgacha potak yashib ketsa, balki uylanib qolarmiz. Qani yana, marhamat. Yana qanaqa savol? Ochiqchasi gaplashamiz. Ketdik. Yana. Nimaga rost? Nimaga uylanmagan? Yana savol sizga, yana savol sizga. Necha yilsiz? 2-chi yil. Men bilan 1902-chi yil. 2-chi may. Yana savol. Yuzimga qarab turmang, Lina Xon, yuzimga qarab turmang qo'tqa qaraganday. Siz bizga savol yo'llang, bizga savol yo'llang. Qani qanaqa savollar? Murojaatlarni qabul qilamiz. O'ylayapman-da. Ha, o'ylaysiz qo'tqam. Aha. Ayting. Ma'murjon Ismatov. Ko'chada ko'rsam qilaman. Asabni buzmay negativ yozmasdan ko'tdingni qisib o'tir, yoqmayotgan bo'lsa efirdan chiqib ket. Aziz tele tomoshabin, aziz tele televizion yo'li. Endi savol, endi savol, ko'p savol bersam bo'lmaydi, chunki ko'p hayotda o'zim ham ko'rdim. O savollar, boshqa savollar berish kerak yo'q, chunki hamma har yo har taraflama bo'lib yotibdi. U kere yok uşan için. Ben buldu savalım tügedi şu. Vermeyim ben saval sizge. Siz düşün hemen uşan için saval vermeyim ben. Azı gel bizim bana azım tümar. Kanma tamam her yok bu yotuptu diye yapsız. O ne medigeniz o? O etmek için ben ki indi zaman uzgarı gitken. Hamma bir tarafta unday bo'ladi, bir tarafta bunday bo'ladi. Shuning uchun birovga xo'jayim bas, birov-birovni nima qilishdi kerak yo'q, ko'p savol berishdi kerak yo'q. Bunday odamni tushundi. Hamma haligi hamma joyda hamma sharoit har xil, hamma joyda hamma nimalar har xil. O'shaning uchun men savolim tugadi, bermayman savol. Hammani o'zini hayoti bor. Shuning uchun savol bermayman. Tugadi savol. Siz uchun bir she'r ijod qildim. Nima deysiz? Shu she'rni sizga havola etsam, Lina Xon? Ayting.
Merhamet tinglang. Assalomu alaykum hurmatli on bilan qo'toq. Hamisha o'rtoq ko'rsatamiz aziz muxlislar. Mana bugun efirimizda ikkita sutkalik jalablarni sizni qarshingizga mehmon qilyapmiz. Marhamat, agar bizni she'rimiz yoqsa bir like, bir podpiskani bosib o'tishni ayamagan holda biz o'z ijod namunamizni boshlaymiz. Bizga buncha qaydan gap keladi deysizmi? Onamizda omadan tug'ilganda xuddi shunday tug'ilganmiz. Shunday o'lib ketamiz. Bu kirini go'r to'g'irli degan gaplar rost, qadrdonlar. Marhamat, Linaxon, sizga bir kupletgina she'r yozdim. Boqqa kirsam maylimi, sizni siksam maylimi, shahzoda bilan omchangizga shappatlab ursam maylimi degan she'rimiz sizga yoqdimi? Kulishlaringizga nozlanib, nozlanib kulishlaringizga besh ketaman. Lablaringizga besh ketaman. Jijichalaringizni orasiga kirsam so'rishlarga past ketaman. Oh, Linaxon, Linaxon, ko'zlaringiz bir chiroy, turkalarda yurib yurib yalab yalab keling biroy. U bilan qopyani qarang, turkalarda yurib yurib yalab keling biroy. Maladiz, qopyani qarang, qopyani, kallaga qarang, kallaga. Aziz teletomoshabinlar, sizga bizning ko'rsatuvimiz yoqyaptimi? Yoqmaydigan bo'lsa, amma izomiga kirib ketib, shunday chiziqchani dumaloqda bosib, ona izomiga patkali kirib ketishingizni biz sizdan iltimos qilgan bo'lardik. Marhamat, hayotda she'r aytaylik. Shahzoda opa, she'r bilasizmi? Marhamat. Shahzoda opa, she'r bilasizmi? Yo'q-da, bilmayman-da. Bilmaysizmi? Bilmayman. Bizi bular yomon yomon deyapti, qarang. Hozir bir yomon yomon deganiga she'r aytaylikmi? She'r aytaylikmi? Shohmat, sizga mana. Ey, to'xtab turing. Meni eshitdingizlar, hurmatli Shahzodaxon va Linaxon, ko'rsatuvimiz ishtirokchilari, sizlarga mana O'zbekiston Respublikasi Samarqand viloyati Teshikulcha qishlog'idan sizlarga xabar kelgan. Rashid aka, assalomu alaykum. Sizda ommalan qo'toq hamisha o'rtoq ko'rsatuvingizni bir yildan buyon kuzataman va sizga like, podpiska bosaman. Sizni menga dalbayblaringiz, yibanligingiz va ko'p so'kinishlaringiz menga yoqadi. Akajon, hozir men sizni premay to'xtab turing, premay efirizni ko'rib turibman. Mana pastdagi Instagram degan opani nomi Linaxonga bir savol bermoqchiman. Akajon, iltimos eshiting savolni, Linaxon so'rangchi. Linaxon, necha yoshda teshilgan ekanlar va qanday qilib siktirgan ekanlar? Shu savolimni qo'yib bersangiz, boshim ko'kka yetardi. Rahmat. Rahmat. Unaqa siktirgan, unaqa nimalar gapirmayman. Men ham she'r aytay sizga. Yo'q, to'xtang. Bitta she'r bor menda. Marhamat, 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 marhamat. Oilaviy narsalarni tiqishtirmaylik-da, kulib o'tiraylik. Kulgili she'r bor. Bizni jalab jalab deyapsiz. Bitta she'r bor. Jalablarga she'r bor. To'r qator she'r. Jalab, jalab dey, eshiting, eshiting mana. Jalabni jalab deysan. Jalabga nega borasan? Jalabga berma baho, chunki jalab bebaho. Marhamat, jalablarimiz bo'lsa, ekranimiz orqasida bir qarsaklar cholib qo'ying. Marhamat, jalablarimizni qo'llab-quvvatlovchi muxlislarimiz bo'lsa, bir shu Lena jalab qo'ygan podpiska laykingizni ayamaysiz degan umidamiz. Ko'rsatuvimizda reklama boshlandi, qadrdonlar. Reklamamiz hamkori Nigerning bir parcha qo'tog'i deb ataladi. Marhamat, reklama asosida biz sizlar bilan sertifikat asosida reklama olamiz. Linaxon va Shahzodaxon, bizning ko'rsatuvimizda reklama. Hurmatli teletomoshabinlar, bir minutlik reklama. Marhamat, doirani oling, hurmatli administrator. Tezroq bo'ling, hammangizni sizga. Hozir bir minutlik reklama. Videoda ko'p she'rlar aytib o'tirganman-da videoda. She'ringizga qo'tog'im, to'xtab turing. Bizda reklama deyapman. Bir minutlik reklama, siz bizni tinglang. Ko'rsatuvimiz homiysi om bilan qo'toq hamisha o'rtoq deb nomlanadi. Marhamat, bizda reklama. Endi sen deylik amcha dolay Linaxonim, Linaxon, amchangiz ham tor bo'lsin, turkalarga erlarga yor bo'lsin. Kecha oqshom falakda bir kilo pomidorga siktirib yotganda
kilo pomidor demeyin mi? Bir kilo pomidor diyez. Bir kilo pomidor yine mi beradı? Bitti bitti. Çıkışka gel. Yarım kilo çakki gel. Bir gende ha. Kadamiz gel. Şimdi bu kapsız siz var bir şey. O da ben nimeler diyez. Bu yüzden bilmeyesiniz. La la la. Keler kıstırmışlar mı? Burada reklamamız tügedi. Reklam. Min kop mu yapmam mı? Ben yaş, çıroylu, güzel, seksüvanlıyım. Koptun mu? Zdorovi. Kız ben. Nime kızsız? Kaytarın kanaka. Nime Robi? Zdorovi. Zdorovi. Kadırdanlar bana yangi. Nime zdorovi? Zdorovi. Ana bu başkattan qaytaring, aylanmayapsiz. Yosh, güzel, krasavitsa, seksualnaya, takovi, zdorovi, devochka ya. Молодцы, ой, ой, очень приятно, девочка. А вам надо большой кутак? Большой кутак? Большое деньги надо. Большое надо тебе, рожа не надо. Деньги, у тебя деньги есть? Деньги. У меня я какой деньги? Больно тебе, а с большим не могу китать. Hurmatli teletomoshabinlar, mana bugün sahnamiz maktonlarida Lena xonim va Shahzoda xon ko'rsatuvimiz mehmonlari haftamizning birinchi dushanba kuni hammangizga muborak bo'lsin. Bizning efirimizda Vikajon efir ochganlarmi, bir qarab kelishlaringizni iltimos qilgan bo'lardim. Siz ham mazza qilib rosa o'ynadingiz bir kun diskotekada qizlar bilan. U yerda nimaga bordingizmi? Toshkentdanmidi, Samarqanddanmidi? Diskoteka. Diskoteka? Aytdingiz-u, qizlar kelib, rosa pulni olyapti. Bular bitta kelib ketganda pul olib ketaverar ekan dedingiz-u. Men ko'rdim. Hurmatli Instagram xon Lena xon va Shahzoda xon, sizga bizning televizion shoumiz yoqdimi? Ha, yoqdi, zo'r. Battle o'yini, odamlar battle o'ynaydi, bular. Xo'p, bo'ladi. Mana haftamiz dushanba kunida biz o'z gadoychiligimizni boshladik. Hammamizga kirsin dushanba. Dushanba kuni muborak bo'lsin. Xayr, salomat bo'linglar. Agar kimga-kim Lena xon yopgan bo'lsa, podpiska bosib qo'ying. Ketadigan bo'lsangiz, bo'pti, mana ketdim. Shahzoda xon salomat. Bugungisidan ishlaringizga omad kelgusi, ishlaringizga baholaringiz omad. Biz endi bir kilo shakarda pulini ishlamasak bo'lmaydi. Salomat bo'lingizlar, ishlaringizga omad. Mayli. Odamlar nima podarka tashamayapsizlar? Podarka tashanglar. Nima bo'lyapti odamlar? Bo'pti. Nima o'ynang, bironta kuchlisi bilan battle o'ynang. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Bo'pti, men ketdim. Bo'pti, yaxshi qo'ying. Efiringizga omad bo'pti. Xo'p bo'ladi. Bo'pti, men ketdim. Yaxshi o'tiringlar, bo'pti. Mayli. Salomat bo'ling. Endi tushog'an, tog'adog'an, siz ham tushog'an endi, tushog'an endi. Nima qarab o'tiribsiz? Qo'taqqa to'ymagandek. Sizga aytayapman, tushing deyapman. Oh, bla. Bilat o'g'lar menga ham oson emas, bilat. Buncha gapni to'p gapirsizlarga. Uf, VK-dami? Endi to'xtaylar, hozir bizda katta o'yinimiz bor. Bizning o'yinimiz bor, qadrli ham. VK-dami? Endi to'xtaylar, hozir bizda katta o'yinimiz bor. Bizning o'yinimiz bor, qadrli. VK-dami? Endi to'xtaylar, hozir bizda katta o'yinimiz bor. Bizning o'yinimiz bor, qadrli.